Avvalgi dasturlarimizda O'zbekiston Respublikasi mustaqilligining 25 yiligiga bag'ishlab o'tkazilayotgan an'anaviy tasviriy va amaliy san'at festivali haqida xabar bergan edik. O'zbek xalqining boy madaniy merosi, sohadagi zamonaviy tendensiya va yutuqlarni namoyish etishni maqsad qilgan festivalning navbatdagi kuni haqida batafsil muxbirimiz Xadiya Abdullayeva hikoya qiladi. San'at haftaligi doirasida tashkil etilayotgan xalq amaliy san'ati ustalarining ko'rgazmasi ham o'ziga xosligi bilan ajralib turadi. Quvonarlisi bu yerda yosh hunarmandlarimiz o'z ishlarida yangilik qilishga ham kirishganligiga guvoh bo'lishimiz mumkin. Bir qarashda gilamdo'stlik san'atiga o'xshab ketadigan bu san'at hozirda yurtimiz hunarmandlari orasida qiziqish uyg'otgan. Bu gobelen san'ati azaldan Xorazmda rivojlangan. Ishlash jarayonida o'sha o'zini oddiy to'qiydigan ipdan to'qib qilsa ham bo'ladi. O'zini moslamalari bor tushiradigan. Men 2 yildan beri bu san'at bilan shug'ullanyapman. Sir san'atlarni o'rganyapman. 5 kunga mo'ljallangan festivalning har bir kuni o'ziga xos desak adashmaymiz. Bu yerda xalq amaliy va tasviriy san'atining turfa xillariga guvoh bo'lish mumkin. Jumladan bezakli mozaika san'ati ham shular jumlasidandir. Bu ishimizda asosan binolar, obidalar va natyurmortlardan foydalanib, ularni o'sha mayda bo'lib chiqib, keyin bo'yab, ularga o'sha ranglar berib ishlaymiz. Bu o'zi asosan teriga ishlanadi, lekin biz teridan emas, xols degan maxsus matodan foydalanib, teri shaklini berishga harakat qildik. San'at haftaligi ko'pchilik yosh hunarmandlar uchun muhim tadbir hisoblanadi, chunki ularning aksariyati uchun bu ilk namoyishdir. 5 kun davomida ham o'zini san'atini ko'rsatishga harakat qiladi. Yana hamma bir-birini o'sha ishlarini ko'rib, yana ham ilhomlanadi, zavq oladi. Bunaqa festivallar juda ham ko'p bo'lishini xohlardim. Oddiy matoga qo'l mehnati orqali bezak berish san'ati batik deb ataladi. Yoshlarimiz orasida bu san'atga qiziqadiganlar soni ham ortib bormoqda. Batik o'zini chiroyliligi bilan, nozikligi bilan hamma san'at turlaridan ajralib turadi. Uni alohida o'zini matolari, alohida kraskalari, konturlari bor. Buni bitta rang qo'ygandan keyin boshqatdan o'chirib tashlamaymiz. O'shaning uchun ham bemalol kiyimlarga ham qisa bo'ladi. Yuganda ham, boshqa kiyganda ham bu rangda ketmaydi. Kraskalar alohida mana shu material uchun qilingan kraska. Turli millatlar ko'rgazmasi, yosh dizaynerlarning liboslar taqdimoti ham festivalning har kungi dasturidan o'rin olgan. Yosh istidod vakillarining chiqishlari esa tadbirni yanada boyitib bormoqda. Hadiya Abdullayeva, Dilmurod Akbarov, O'zbekiston onlayn informatsion dasturi uchun.